Men yolg'on gapirsam deydi, mendan zarar ketadi. Qandaydir bir noqulaylikdan o'zim qutulib qolaman degan maqsadda yolg'on gapiradi. Qilgan narsasini qilmadim deydi. Qilmaganini qildim deydi. Maqsad nima? Menga zarar yetmasin. Xo'jayinim so'kmasin, ha? Falonchi u demasin, pistonchi bu demasin deb o'zidan zararni ketkazish maqsadida yolg'on gapirar ekan. Bu ham noto'g'ri. Bu ham noto'g'ri. Hech qachon yolg'on birovga foyda keltirmagan, birovdan zararni ham daf qilmagan. 1 2 3 4 marta daf qilganga o'xshab ko'rinishi mumkin. Lekin asli tagidan olib butun boshli hayotni tarozisini tortadigan bo'lsak, yolg'on hech vaqtida nima? Zararni insondan daf qilmaydi. Balki balo ofatni jalb qiladi. Shuning uchun ham Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, "Mani rost, menga rost narsa, sodiqlik obro'yimni tushursa, tushirgani deydi. O'zi unaqa bo'lmaydi deb qo'yadi yana. Yolg'ondan obro'yim ko'targanligidan yaxshiroqdir. Rost gapirib obro'yim tushsin, lekin yolg'on gapirib obro'yim ko'tarilmasin mana deydi. Ana shu haqiqat rostgo'ylikni demak jalb qiladigan narsalardan bo'ladi.